Bu odam bo'lmaydi. Buni men odam qilmasam, kim odam? Kalla ishlaydimi? Jinnimisan, nima qilganing bu? Ronnidan shag'allan to'shi. Aybim kichkina o'g'il bo'lganimmi? Men ham uni tuqqan layla tashlab ketmagan. Manga ishi buyurib qo'y, o'zi tez uxlab o'tishini buni. Yaxsham 3-4 kunlik kattasan xolos mandan. O'zingni Artur yasab olgansan, xayolingni man Merlinman. Ey xudo, bitta o'g'il bo'lib tug'ilsam bo'lmasmidi? Bir chikim nosga ham zarar yetdi seni. Hal nos ham cheksizmi? Yo jinnimisan, nima nos chekkan? Qo'rqityapding-ku, nos chekmayman ku, nima bilasan? Ha, seni endi dedomlarga aytib beraman. Ya jinnimisan, nima dedomlarga aytasan? Jo'q, dedomlar bilmasinlar, dedomlarga aytma. Jannatim ko'p. Nima aytsan, hammasini qilaman. Atgan ishlaringni vaqtida bajaraman. Dedomlarga aytmasam bo'ldi. Aniqmi? E, aniq, rostdan. Brata, Misrga borgingiz keladimi yo Turkiyagami? Bu davlatlarni yomon ko'raman. Boshqa variant ber. Brata, Dubayga borgingiz keladimi yo Tailandgami? Dubay bo'lsa normalniy lekin. Ah, yes qilamiz. Makka Unitedda okalar bor. Bitta telefon qilsa arzon narxlarda. Bir haftalik tur paket yasab berishadi. Bir dam olib kelasiz, maza qilib. Oho, maza qilaganman-da. Yana nima xohlaysiz? Bir oka haqida jonli qo'shiq ayt, maza qilib ishtay uka. Jannatim jonim akam, tomirda qonim akam, nos chekishimni ko'rgan akam, dedomlarga aytmaydi akam. Jannatim jonim akam. Oy, bo'ldi, bo'ldi. Bor shag'al to'shi. Bor, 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 bor. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p, ha. Jinnimisan? Ko'z to'ldirib o'ldibki, nima to'ksan buni? Manga yoqmadi, boshqatdan to'ldir. Ha, san bir nos chekkanimni bilib qolmagan ekanda. San o'ylanmading, man qutulmadim-da. Oyoq kiyimingni ham olib yuribman man. Nima deysan, ey? Yo, sanga emas, man o'zim telefonda gaplashibdim. Bahrom oshnamni to'yida bugun. Ha? Yangi olgan ko'ynagingni berib turaman, kiymoqchiman. Hasan olganimdan bir xil bir marta ham kiymadim. Man ham oshna og'ayni to'yiga kiyib boray. Og'zingdan nos hidi kelibdimi seni? Bo'ldi, hozir chiqib beraman. Berasan, berma bo'rasan. Dede Hasan choy ichitgan bankangni sindirib qo'yib, O'zing o'chir, ishitseli kalta emas. Bankani sindirgungacha tishing sindirsam bo'lmasmidi seni? ha? O'shanga tozalab yurish kerak. Va shustriye. Dede, tovuqliga Hasan hali ham suv bermabdi. Bu issiqda o'zi 10 litr suv ichdi. Ha, o'zi bu tovuq o'lib qoladi-ku. Uchir o'zing dedomni eshitib qolarlar, quloq. Düşman boyu soruyorum belki bir aşık kalan. Hamma rost ishadimi? Hozirgacha meni quloqlading dedomlarga. Endi sen nos tekshirma, ayt beraman. Gel kelishamiz. Nima seni kelishasan? Bugundan boshlab seni aybing dedixonga men aytmayman. Meni aybimni sen aytmasin. Men hozirgacha quloqlab quloqlab endi aytmayman. Hozir men bir dedomlarga aytaman. To'xta, mana aka, kelishamiz. Xo'p, nima? O'zing qilib beraman. Bo'l, osha berasan. Yurib ketdi. Bo'l. Manga qara, meni qayerga olib kelding? Ya, bu joy butun namanganliklar biladi, san bilmay qolibsan-da. Bilmas ekanman, a? Sarkanda trendga chiqqan buloqli osh markazi mana shu bo'ladi. Ha, yo'q, o'sha yaxshimi ish qilib? Pastlarni sindoshlar bilan mashinani yeb ketaman. Lazermi, divizorim hammasi bor. Agar osh yo'qmasa, nos chekishni dedomlarga aytaman, tushundingmi? Yur ketdi. Qala osh yo'qdimi? Vashi maza qildim. Ayniqsa divizori guruchini yeb bo'lku. E, vashi maza qildim. Hech kim yo'q bo'lganda peshonada urib qo'yardim seni. Yaxshi ammo lazer yeyman ha, bo'lmasa seni peshonadan mana o'pib qo'yishimga to'g'ri kelardi. Agar borsak ham birga boramiz. Osh yegani ham bilovliga kelamiz. Sinfdoshlar bilan to'plansak ham bilovliga kelamiz. Sammi bilan bir-birimizni aybimizni dedomlarga aytmaymiz. Ketdi. Ha, aytmaymiz, aytmaymiz. Voy, chizildi-ku, endi nima deyman? Endi nima bo'ldi? O'shani chizib oldim-da. Endi bilib qolsinlar domla. Sha, точно bir so'rashni bo'ladi. Nima qilsa bo'ladi, nima deysan? Ma, bilmadim-ma. Kimga telefon qilishsan? Dedixonga, man sen bilan kelishganman-ku, bir-birimizni ko'zimizni ochmaymiz deganmiz-ku. Nima qilay, chidom etdim ha. Aybingni aytmasam bo'lmaydi. Aytaman, chidolmayman man. Ha, bu ukal odam bo'lmadi, bu quloq. Vay bana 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 vay vay bana vay bir.